Alloh taolo afala yatadabbarunal Qur'on. Mushriklarga amr qildi. Qur'onga tafakkur, tadabbur qilmaysizlarmi? Aqllaringizni yurgizmaysizlarmi dedi. Mushriklarga amr qilgan bo'lsa, musulmonlar, mu'minlar bu amriga sazovor. Har Qur'on o'qigan kishi tafakkur qilishi lozim. Misol biz hammamiz Quraysh surasini bilamiz. Hech ma'nosiga tafakkur qildikmi? Qanday ma'nolarga ega? Alloh azza va jalla bu sura, kichkina surada Qurayshlarni fikrini islomga jazb qilgan. Qurayshlar qadr-qiymat, sha'an, sharafga, e'tiborga, hurmatga ega bir xalq edi. Misol Qurayshlar Makkada yashardilar. Tijoratlari bor edi. Yilida 2 marta safarlari bor edi tijorat uchun. Qishda Yamanga, yozda Shomga borardi. Bu safarlarni o'zlariga odat tutishlari qanday yaxshi edi. Chunki buning orqasida ular keng rizq va farovon hayot uchun katta sabab edi bu safarlari. Bu go'zal odatlari Alloh tomonidan bir ne'mat edi ular uchun. Agar Alloh azza va jalla Abrahaga Ka'bani yiqitishga ruxsat berganida insonlar parokanda bo'lardi. Qurayshiylarning obro', qudrat, sha'an sharafi, e'tibori yer bilan yakson bo'lardi. Tijoratlari va tinchliklari yo'qolardi. Shunda ular qo'rquv va ochlikda o'lardilar. Qurayshiylar Ka'ba atrofida yashab, Alloh azza va jall Qurayshiylarni bu xorzorlikdan muhofaza qildi. Alloh azza va jall bu ne'matni ularga eslatdi. Shunda siz ne'matda ekansizlar, bas bu Ka'baning Rabbisi bo'lgan Allohga ibodat qilinglar dedi. Allohga sazovor, Allohga loyiq shaklda, shariatga muvofiq shaklda Allohga ibodat qilinglar dedi. Endi yuqorida aytganlarimiz Alloh azza va jall Qurayshlarning fikrlarini islomga jazb qildi. Bu ma'noni yana kengroq o'ylaydigan bo'lsak, tafakkur qiladigan bo'lsak, Alloh azza va jall hamma insonlarni islomga, Qur'onga jazb qildi. Agar tafakkur qiladigan bo'lsak. Qarang, Alloh azza va jall dunyoni yaratdi. Bu dunyoda hamma ne'matlarni insonga berdi. Nima xohlasa dunyoda hammasini muhayyo qildi inson uchun. Bu Alloh tomonidan insonlar uchun katta ne'mat bu. Qishin, yozin berishi bu Alloh tomonidan bir ne'mat. Inson dunyo hayotida eng yaxshi ko'rgan narsasi nima? Uyim bo'lsin, joyim bo'lsin, rizqim farovon bo'lsin. Bu narsa bilan inson o'zini baxtli hisob qiladi. Bu ham Alloh tomonidan katta ne'mat insonlar uchun. Inson go'zal odatlarga ega bo'lish, bu ham Alloh tomonidan katta ne'mat. Misol, bola chaqasi bilan o'tirishi, hayot surishi, bular bilan birga bo'lishi, bu ham Alloh tomonidan katta ne'mat insonlar uchun. Shunda siz shu ne'matlarni o'ylaydigan bo'lsangiz, bu ne'matlar Alloh tomonidan ekanligini biladigan bo'lsangiz, unda Allohga ibodat qiling dedi Alloh azza va jalla. Qanday kichkina sura, lekin qanday ma'nolar, qanday insonlarni fikrlarini jazb qilovchi ma'nolarga ega ekanligini bildik.